Да, запись идет на стороне YouTube. Угу. Так, сейчас я тогда. Потому закрою. Что когда мы делаем лайвстрим, то. Так, Бобраки, все, мы в эфире. Хамаге салом. Салам алейкум. Салам алейкум, Бобр, яхшимсиз. Рахмат. Қатасыз қазір, қайсы штатта? Я сегодня только, мам, бүгін Сан-Антониодан Далласқа келдім, Техасқа. А, Техасты сіз, а? Мана, ажайып, біз ана, бүгін афсуски азгені техник сабаблыға көрі вақтыда боғылын омадик, Zoom-дан керейлі, енді еңгі ел башланды, толуларыны қысек, азгені вақт күтпір шейлі керейдіп қолысты, лекен шу пайд, мана, Bobraki o'zini haqiqiy tek IT inson sifatida ko'rsatdilar-da, mana mis.com degan ilova orqali o'zlarini, ha Bobraki, bu o'zingizni bevosita, demak, ilovangiz, veb-sayt yoki platforma. Uni bir to'lasiga testirovat qilib ko'ryapmiz, mana sinab ko'ryapmiz. O'ylaymanki, bugungi efirimiz qiziqarli bo'ladi. Bobur bilan anchadan beri tanishmiz. Adashmasam bir kamida 6 yilmi bo'ldi, esimda bu kafega kelgandilar bir mehmon bo'lib, keyin laboratoriya biznesida intervyu qilganmiz va keyin bir qancha har xil uchrashuvlarda suhbatda bo'lganmiz. Bobur, bu bizni biznes nonushta formatimiz. Sizni kirib kelgan yangi yil bilan tabriklaymiz. Uydagi oila a'zolaringizni tabriklab qo'yasiz. Kayfiyatlaringiz qalay? Zo'r, rahmat. Kayfiyatlar yaxshi. Mana hozir Zoom ishlamay Zoomdan muammo bo'lib qolgan uchun bizani platformaga o'tdik, undan ham xursand bo'ldim. Menimcha eng zo'r reklama shu o'zi. Ishda o'zini yaxshi ko'rsatishi. Mana bizni obunachilarimiz hammasi sizni qutlashyapti. Shu taxminan bir soatcha suhbat qilsak, menda ba'zi savollar bor. Sizga bermoqchi bo'lgan anchadan beri rejalashtirgan uchrashuvimiz edi. Bugun siz bilan Bobur bevosita Amerikadagi eng qimmat mutaxassislar yoki qanday qilib qimmat mutaxassis bo'lish mumkin degan savol bo'yicha, mavzu bo'yicha suhbat qilmoqchi edim. Va endi azgina ekspromt efir boshlanishidan oldin aytmoqchi edim, lekin shu baribir live eng yaxshi narsalar bor ekspromt, shuning uchun oxirida sizdan qanaqadir kichkina giveaway bo'lsa, bizni obunachilarimizga balkim bepul mentorlik sessiyasimi yoki qandaydir o'zingiz o'ylab ko'ring. Xo'p bo'ladi. Keyin va oxirida blitz bilan tugatamiz suhbatimizni. Suhbatimiz o'zbek tilida bo'ladi. Shunga Bobur, bugungi mavzuyimizga tayyorgarlik qilish jarayonida umuman Amerikada qimmat mutaxassislarni hozir necha pul topyapti? Qaysi yo'nalishda, qaysi sohalarda pul topishyapti degan savollarni qiziqib ko'rdim. Mana hozir CNBC ni bir resursiga bog'langanimda, o'rta hisobda Amerikada hozir yillik maosh 45 ming dollar deb aytilgan, ya'ni bu median, ya'ni eng juda ham o'rtalashgan oylik deb hisoblayman, shunaqa deb aytilgan. Shu haqiqatan shunaqami? Ya'ni bu sizni tajribangizdan kelib chiqib, qanaqa sizni taassurotlaringizdan kelib chiqib? Bu shunaqa bo'lish kerak, chunki uylarga ham qarab bilsa bo'ladi-da. Endi mana masalan Nyu-York, Kaliforniya, Chicago'da uylar juda ham qimmat. Endi o'tda median siz aytganingizdek o'rtacha oylik ham qattiqroq bo'lish kerak. Lekin boshqa shtatlarga qarasak, Montana, даже Texas ham keyin Nebraska, Tennessee va hokazo qarasangiz, uylar 1,5 ming dollar, 1300 dollar bir oyga turadi. Bu как раз таки shunga taqab kelmayapti, что o'rtacha uyni narxi ham katta emas, и oyligi ham bir yilida mana shu 45-50 ming dollar oylik. Endi qarang, mana bilasizmi Bobur, bizani bevosita qiziqtirayotgan, menimcha hammamizni qiziqtirayotgan savol bu: O'zbekistonda bizni yoshlar, umuman O'zbekiston aholisi qanday qilib o'zini oyligini oshirishi mumkin degan. Mana esimda Jahon bankini mutaxassislar bilan gaplashganimda ham ular aytishganki, O'zbekistonda asosiy muammo bu samaradorlikni ko'tarish deyishgandi. Ya'ni odamlarni ishlash jarayonini, samaradorligini oshirsanglar, o'shanda oyligingiz oshadi degan. Mana
hozir Amerika bilan taqqoslaydigan bo'lsak, endi soliqdan soliq bilan birgalikda gross hisoblaydik, chunki soliqni hamma joyda to'lash odatga aylanish kerak. Bizda odatda afsuski cash qilib hisoblashadi, lekin rivojlangan mamlakatlarda soliqlar bilan birga aytishadi, chunki soliqlar ertaga meditsina, sog'liqni saqlash, ta'limga yo'naltiriladigan juda ham muhim to'lovlar. O'shaning uchun sizning fikringizda mana 21-yilga qarab rejalarni qilishni boshlaymiz. Nima qilinish kerakki, fikringizcha, sizning fikringizda bizda ham oylik oshishi uchun va qanday aniq maslahatlar berishingiz mumkin bizdagi yoshlar o'zini oyligini yuqoriroq oylikka o'tkazishi mumkin? Bu savolingizga shuna qilib javob beraman o'zimni tajribamdan. O'zbekistonda mana og'aynilarim o'qigan, lekin men chet elda o'qiganman. Men chet elda o'qiganimda bizani juda ham uzka направление bilan o'qitishgan. Mana informatsiya texnologiya va o'shandan keyin bitirganimdan keyin men shu soha bo'yicha ishladim. O'zbekistondagi tanishlarim va Rossiyadagi tanishlarim, Rossiyada qolgan ko'plari diplomatiyani bitirgan, keyin finans, narxoz, varxoz oxiri chiqqanida men to'g'risini aytsam bilmas edim nima. Boshqa narsa, boshqa направление bilan ishlab ketardim. Rossiyaga 2010-yilda borganimda ham xuddi shunaqa muammo ko'rdim. Aviatsionnani bitirgan, marketolog bo'lib ishlaydi. Finansini bitirgan, umuman boshqa soha bo'yicha manda unaqa emas edi. Bizda Avstraliyada unaqa emas va Amerikada ham unaqa emas. Mana O'zbekistonda 2005-yildan beri ishchilarni olaman. 2005-yildan beri faqat texnologiya industriyasidagi odamlarni olaman. Mening birinchi требованием, requirementim насколько он знает свою профессию, да? Qanchalik yaxshi dasturchi. Mana yaxshi bo'lsa, men to'layman. Va hokazo. Bir xil paytda kelishadi-da, men uni bilaman, buni bilaman, uni bilaman, hamma narsani biladi, no konkretika yo'q. Tushunib bo'lmaydi, nimani biladi. Qanaqasi unaqa odamlarni men ishlattirishim kerak. Men o'ylashimcha, hamma O'zbekistonda shunaqa o'ylaydi. Kompaniyalar, kompaniya mana masalan chet ellik kompaniya O'zbekistonga kelsa, injiniering kompaniya konkretno spetsialistni qidiradi. O'sha hozir unaqa spetsialist, umuman har bitta sohada konkretno spetsialist men o'ylashimcha kam. Yaxshi spetsialist topsa, katta pul to'laydi. Даже O'zbekistonda ham. Yaxshi povar bo'lsa, который по своей специальности ishlayotdi, hech qachon ishsiz qolib ketmaydi. Yaxshi injener bo'lsa ham hech qachon qolib ketmaydi. I ular har doim qimmatroq, ko'proq oylik oladi deb o'ylayman. Ana. Demak, sizning fikringizcha, agar men shu savol javobingizdan xulosa qiladigan bo'lsam, muammo tizimli bo'lgan, ya'ni tizimli muammo ta'limni juda ham keng berilgani, ya'ni universal knowledge, ya'ni mutaxassislik bo'yicha chuqurlashish bo'lmagan. Mana o'z diplomatiya dedingiz, mana o'zim to'g'risi diplomatiyada 6 yil o'qib, 4 yil plus 2 yil o'qib, nima mutaxassis bo'lganimni o'zim ham tushunmasdim. Xalqaro iqtisodiy munosabatlar nima degani? Xalqaro iqtisodiy munosabatlar, ya'ni hamma joyda ishlashing mumkin xalqaro iqtisodiy munosabatlar bo'yicha, lekin nima to'g'risida, nima yo'nalishda mutaxassisligimni bilmaganim uchun qo'shimcha o'qishga majbur bo'lganman. Demak, bu tizimli muammo Rossiyada MDH mamlakatlarida bo'lgan. Hozir demak, buni o'zgartirish uchun ta'limda reforma qilish kerakmi, nima qilish kerak? Endi buni o'zgartirish uchun, наверное, ta'limda reforma qilish kerak. Keyin odamlar tushunib olish kerak, что bitta, ikkita narsani uni yaxshi bilgani yaxshiroq, chim ko'p narsani ozgina-ozgina. Bizda aytishadi, erkak kishiga 40 ta hunar ham kam deyishadi. Endi bu to'g'ri 100 yil oldin. 100 yil oldin balkim to'g'ri edi. Qo'l bilan hamma narsani qilish kerak edi. Hozir shunaqa hayotda, shunaqa ekonomikada yashaymiz-ku, bizni kafil qo'yamiz desa, bizni konkretno kafilshik o'sha narsani yaxshi biladiganini topkimiz keladi. Yaxshi qo'yadigan. Biz bunga sal ko'proq to'lashga rozimiz. Va hokazo, yaxshi parikmaxer, yaxshi povar, yaxshi massajist va hokazo. Hamma joyda spetsialistlarni qidiramiz. Shuning uchun universitetlar spetsialist tayyorlash kerak. Demak, tor mutaxassis ixtisoslashuv bo'yicha ketish kerak ekan-da.
Mani fikrim bo'yicha, endi men bilmayman, men shunaqa 2000-chi yildan beri chelda turaman, har doim faqat tor specialistlarni qidiraman. Bilasizmi, men o'zim ham mana o'zimni jarayonimda, rivojlanish jarayonida shu narsani sezdimki, tor mutaxassisga aylanish uchun bakalavriat, magistratura bilan cheklanib qolish kerak emas ekan, professional knowledge, ya'ni professional bilim olish kerak ekan. Mana necha marta project management bo'yicha, ya'ni loyihalarni boshqarish bo'yicha, keyin corporate governance bo'yicha qo'shimcha kurslarni olib, keyin shu yo'nalishlarda ozgina bo'lsa ham mutaxassisga aylanish uchun, demak, yana ham chuqurlashish kerak ekan. Mana yana bitta faktni keltirmoqchiman. Amerikada oylikli to'g'risida o'rganishni davom ettirganimda shunday bir qiziqarli statistika chiqdi. Qarang, 45 000 dollar bu umumiy oylik bo'lsa, agar yosh inson, Amerikada yosh inson qo'shimcha, demak, bakalavriat tugatsa, bakalavr diplomini olsa, oyligi 45 000 dan 60 000 ga chiqar ekan o'rta hisobda. Endi masters, ya'ni magistraturani qo'shimcha bitirsa, o'rta hisobda endi o'tta 3-4 ta pokazatel bor edi, men o'rtalashtirdim, 75 000 ga ko'tarilar ekan. Ana endi professional, ya'ni professional advokat, professional vrach, professional IT-ga yana chuqurlashsa, o'rta me'yorda yillik oylik 100 000 ga ko'tarilar ekan. Qarangki, bu advokat to'g'risida bitta narsa gapirdingiz. Hikmat aka, siz buni bilasiz, buni men hozirgi ko'rayotgan odamlar bilmaydi, lekin advokatlar Amerikada spetsialist, mana advokat bo'lib turib, uski napravleniyani oladida o'shani ustidan ishlaydi. Ko'pincha Amerikada yurganingizda ano katta ano beton qiladi, highway deyishadi, bannerlar turadi. We specialize in injuries deydi. To есть professional yoki sport bo'yicha yoki avariyada, faqat avariyada spetsializatsiyasi. Bitta napravleniyani olib, yuristlar ishlaveradi, ishlaveradi, zo'r mutaxassis bo'ladi. Prosta yurist emas. Yurist, если вы agar siz avariyaga tushib qolsangiz, nima gap? Mana masalan, avariya bo'yicha ko'p yuristlar o'sha napravleniyani oladi. Chunki avariyaga tushsangiz, sizni kimdir urib yorsa, claim qilsangiz bo'ladi. То есть pul kompensatsiya olsangiz bo'ladi. Mana masalan, gruzovik bilan avariya bo'lsa, gruzovik sizni urib yorgan bo'lsa, gruzoviklarda 1 million dollar insurance bor-da, strahovka. 1 million dollargacha sizga kompensatsiya to'lashadi. И yuristlar bor, faqat shu направление bo'yicha ishlashadi. Bobur, shu o'rinda mana siz bilan o'tgan safar gaplashganimizda aytdingizki, sizning korxonalaringizda ham ham O'zbekiston, ham Amerika, har xil mamlakat fuqarolari bor deganingiz. Shu to'g'risida ozgina to'xtalsak, ya'ni sizda ishlaydigan mutaxassislar o'rta hisobda qancha turadi va ichida O'zbekiston fuqarolari ham bormi? Shu to'g'risida ozgina to'xtalsak. Manda bor, 2005 yildan beri O'zbekistonda manda mutaxassislar, 2005 yildan beri mutaxassislar bor. Hammasi manda 99% programmistlar, IT sohaga tegishli odamlar va bor buxgalter, tam pomoshnik, shofyor va hokazo shunaqa odamlar bor. O'zbekistonni boshida boshlaganimda 2005 yilda men O'zbekistonda oyliklarni 200-150 dollar to'layotdim. Sir emas, Surana menda ishlagan, gazeta uzdagi bola, meni dizaynerim bo'lgan oldin. Afishani boshlashidan oldin mendan maslahatlashib, keyin afishani boshlagan. Вот. U paytda unga 400 dollar to'layotdim shakarli. Adashmasam. Afishaga siz ham hissangiz bor ekan deydi. Bo'lsa kerak, bir nima bir kafeda o'tirib, menga sirini aytib bergan edi, men shunaqa qilmoqchiman deb. Bu paytda 400 dollar mana 150, 400, 500 uzog'i bilan 1000 dollargacha to'laganman-da o'sha paytda 2005, 2006, 2007 yillarda. Endi keyin sekin-sekin oshib boradi. Hozir O'zbekistonda endi to'g'rimi, to'g'ri emasmi bu etish 2000 dan teparoq to'layman O'zbekistonda, 2,5 ming va hokazo. Вот, O'zbekistonda xodimlarim bor, Rossiyada bor, Hindistonda bor va Amerikada bor. Izraildan bor. Bobur, biz hozir endi o'ylayapmizki, ochiqlik davrida yashayapmiz deb o'ylayapmiz, o'shaning uchun bemalol gapirish kerak. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Endi demak, qarang,
Amerika fuqarolari ham bormi ishchilaringiz orasida? Amerika fuqarosi bor edi, hozir yo'q. Amerikadagi rezidentlar bor. O'zimizdan O'zbekistondan chiqib kelgan odamlar bor, lekin Amerika fuqarolari buxgalteriyadan tashqari yo'q. Tushunarli. Demak, bir tarafdan siz qandaydir optimizatsiya qilish tarafdori bo'libsiz. Demak, chunki Amerikadagi ishchilarni men bilaman, oyligi baland, soliqlari yuqori, keyin ularni bozori etsa bo'ladiki, ancha chaqqon-da, chunki Amerikada turib ish topish nisbatan osonroq. Demak, siz buni optimizatsiya nuqtai nazaridan boshqa mamlakatlardan ishga olasizmi yoki siz qidirayotgan kvalifikatsiya qimmat turadimi? Qaysi sabablarga ko'ra? Endi programmistlarni optimizatsiya qilish uchun, chunki programmistlarni men bemalol Rossiyadan, O'zbekistondan endi bemalol bo'lmasa topa olaman. Qolgan menda Amerikada o'zi ishchilarim bor, lekin fuqarosi emasdi. To's Amerikada to'layman. Вот. Oldim bor edi, oldim bitta proyektim qilganimda blockchain industriyasida menda Amerikadagi ishchilarim bor edi. Imminda hammasi amerikanetsida. Tushunarli. Mana yaqinda, endi yaqinda deganga ham pandemiya paytida chiqdi. Yuri Dudni Kaliforniya Kremniy vodiysi to'g'risida ko'rsatuv chiqdi. Ko'rganmisiz? Men anaqa, men eshitganman, treylerni ko'rdim, lekin oxirgacha qaraganim yo'q. Tavsiya qilaman, juda ham qiziqarli suhbat. Taxminan 30 million odam ko'rgan. O'shanda Yuri demak, shu Kremniy vodiysi bo'yicha yurganda o'zini ham vatandoshlari bilan gaplashdi. Ya'ni belaruslar, ukrainslar, ruslar bilan gaplashgan va men ham bir necha marta bo'lganman Kremniy vodiysida. Haqiqatan rusiy zabon mutaxassislar ko'p. Shularning orasida o'zbeklar ko'pmi? Bobur, siz mana duch kelganmisiz? Mana faqat Nodirni taniymiz, Google'dagi hamma taniydigan. Undan tashqari mutaxassislar ko'pmi? Ya'ni O'zbekistondan chiqqan, yaxshi oylik topadigan, yuqori malakali mutaxassislar ko'pmi Kremniy vodiysida? Bor, ha, bor. Amazon'da ham bor, mani o'zimni tanishlarim. Endi faqat IT sohasida emas, finansiy tarafda. Finansiy tarafda mani yaqin og'aynim Avstraliyada birga yashaganmiz, o'qiganmiz. Otabek Yusupov degan og'aynim bor. Amazon'da ishlaydi. Oldin Deloitte'da ishlagan. Bek degan bola bor. U Hulu'da ishlaydi. Bor bir 15-tacha 20-tacha bolalar bor. IT sohasida va finansiya sohasida katta-katta kompaniyalarda ishlaydi. Endi bu narsani so'rayotganim Bobur, mana sizning fikringizcha O'zbekistonda yaxshi oylik topish hozir ayniqsa Toshkentda mumkin, lekin ko'p yoshlarimiz orzu qiladi chet elga chiqib ishlashni. Menimcha bu juda ham to'g'ri orzu havas. Sizning fikringizcha bizni yoshlarimiz mana yaxshi universitetlarni bitirgan, Westminster, Singapur, masalan, xudo xolasa yaqinda Tim universitetini bitiruvchilari balkim borar. Bularni aynan Kremniy vodiysidagi yuqori raqobatli joyda ish topish uchun nima qilishlik kerak sizning fikringizcha? Avvalambor yaxshi mutaxassis bo'lish kerak. U sohasini yaxshi bilish kerak. Tajribali bo'lish kerak. O'zbekistonda ishlab turib, tajribasini oshirib, prosta noldan kelib, men bu yerda yoki 1 yillik tajribadan olmaydi, chunki konkurentsiya. Korporatsiya, bu korporatsiyalarda выбор katta. Bularga ko'plar kirgisi keladi. Ushbu uchun bular tanlab oladi. Kim butun dunyodan odamlarni olib kelsa bo'ladi. Shu uchun tajribasini oshirib, ustidan zo'r ishlab, keyin kirsa bo'ladi. Albatta ingliz tilini ham yaxshi bilish kerak. Mani tanishim bor Ukrainadan kelgan. Ukrainadan turib-turib, anunga New York Times'ga kirgan edi. Lekin Ukrainada ham yaxshi lavozimda ishlagan. Ukrainada ham katta loyihalarni qilganda, keyin uni olib kelishgan bo'tga. Вот, lekin bitta narsa, Hikmat aka, hozir Silicon Valley, hamma Silicon vodiysi deyishadi,
lekin Silikon vodiysidan tashqari juda ko'p yangi shaharlar rivojlanmoqda. Masalan, Texasda Austin degan shahar. Austin hozir birinchi o'rinda rivojlanib kelayotgan IT hub hisoblanadi. Hozir Texasga kelayotgan sababim, men Austinga yaqin bo'lmoqchiman. Austin juda tez rivojlanib boradi. Seattle bu juda tez rivojlanib kelgan. Mana men Seattle'da 4-5 oy oldim bo'ldim, yashadim ham. Juda tez rivojlanadi. Amazon, Microsoft, Amazon, Microsoft ham o'sha shakl adashmasam. Microsoft, Boeing, da-da-da. Boeing, Starbucks. Da. juda ko'p katta kompaniyalar o'sha yerda o'tiradi. I mana ko'p og'aynalar ham o'tib o'tiradi. Hozir Silicon Valley'si bu to'g'ri, bu eng prodvinutiy, eng katta hisoblanadi, lekin boshqa joylar ham rivojlanib kelyapti. Demak, hozir haqiqatan mana Austin aytdingiz, mani ham bir Sanjar degan o'rtog'im, biz St. Andrews'da birga o'qiganmiz. U ham bor-bor o'sha yerda ishladi, adashmasam o'sha yerda hatto mulk sotib oldi, o'shanda aytuvdiki, hukumat hozir juda ham mulk, ya'ni real estate'ga zo'r sarmoya qiladigan joy deb o'shanda Austin aytuvdi. O'shaning uchun qarang, demak, siz aytishingiz bo'yicha yaxshi mutaxassis bo'lish kerak dedingiz. Endi bir tarafdan bu javob qoniqarli, lekin yaxshi mutaxassis bo'lish uchun nima qilish kerak? Keling, ozgina chuqurroq kiraylik, chunki yoshlarga aniq-aniq bir maslahat bersak, bir nimadan boshlashsin shu yaxshi mutaxassis. Men tushundim. Yaxshi mutaxassis bo'lgan degani 3-4 ta til bilish emas. Bitta tilni olib shu tilni kamida 3 yil, 2 yil o'rganish kerak edi. Ya'ni 3 yil konkretni proyektlarda shu til bilan ishlash kerak. Mani Anton Chipiga degan bitta ishchim bor. Hozir aytaman, 2010 yilda menga 17 yoshligida kelgan. 2017 yilda stajyor bo'lib kelgan. Verstalshik degan o'sha paytda olganmiz, hozir front-end developer deyiladi. 10 yildan beri front-end developer bo'lib ishlab kelyapti menda. Universitetga kirdi, bitirdi, uylandi va hokazo haligacha ishlayapti. Mana men shu bola klass, bu bola любой katta korporatsiyaga kirib ketadi. Любой korporatsiya. Chunki bitta sohasini ustida, bitta направленияда уже 10 yildan beri ishlab kelyapti. Любой detallarigacha yetib beradi shu направленияда. Xuddi shunaqa Java programmistim bor. Boshqa направленияда programmistlarim bor. Hammasi kamida 5 yillab tajribasi bor. Bunaqa odamlarni ishga olishadi. Chunki Java-chi kerak deganida shuna kelasizda rezyumeni ko'rsatasiz. Men Java-ni o'qiganman, Java-ni bitirganman, Java bilan ishlaganman, men bunaqa proyektlarni Java bilan qilganman. Ili boshqasi keladi. Men Java-ni o'qiganman, keyin men boshqa tilga o'tib ketganman, keyin men boshqa tilga o'tib ketganman, hozir yana Java-ga qaytdim. I mamnaqa bo'lsa, siz aytasiz, doimiy o'rgandingiz-da. Yo'q, consistency kerak-da, doimiy siz to'g'ri aytasiz. Qarang, demak, siz hozir til deganda dasturlash tili to'g'risida gapirdingiz, chunki ko'proq oramizdagi filologlar qaysi til to'g'risida gapirayotgan ekan deb tushunishi mumkin. Siz aynan tek, ya'ni texnologiya ichida dasturlash tilini aniq bittasini tanlab, o'shaning ichida 1 yil, 2 yil, 4 yil, 5 yil tinmasdan ishlash kerak, davomiy ishlash kerak. Davomiy. Hozir bu IT bilan qiziqqan insonlarga tavsiya berdingiz, ajoyib tavsiya bo'ldi. Boshqa soha tanlagan odamlar bo'lsa-chi, masalan, moliya, aytaylik, tadbirkorlik yoki arxitektura, dizayn, boshqa yo'nalishda ham tavsiya shunga o'xshashmi? Yo'q. Xuddi shunaqa. Mana ana eng katta pul oladigan specializatsiyalarni qarasangiz, 25 ta 30 tasidan 15 tachasi meditsina industriyasida bo'ladi. Uzkiy направление bo'ladi. Anesteziolog, barbalolog, vahokozolog i uzkiy направление bo'ladi. Bo'ldi. Siz Bobur, xuddi mani tayyorgarlik jarayonimni ko'rib qolganingizdek gapiryapsiz. Men xuddi shu narsani aytmoqchi edim. Business Insider saytini qaradim-da, kecha ochib qaradim. Haqiqatan
30'da en kımmat dolanadigan sohani 15 tasi, masalan erimasdan sanab chiqdim, 15 tasi meditsina bilan bog'liq ekan. Hayron qoldim. Birinchi top xuddi aytganingizdek anesteziolog ekan. Ya'ni anesteziyani mana kim biladimi yo'qmi bu narsalar? Anesteziya bu aynan sizni demak og'rig'ingizni oladigan, ukol qiladigan bitta mutaxassis. Eng qimmat oladigan oylik o'sha ekan, 300 mingga yaqin, yiliga 300 mingga yaqin oylik olar ekan anesteziolog. Keyin orasida shu top 7 ta 8 tasi vrach, keyin orada IT, executive manager, ya'ni boshqaruvchilar, arxitektor, arxitekturani xuddi siz aytganingizdek chuqur tez sohasi yo'nalishi, keyin marketing direktorlar, qaysidir olim ilm yo'nalishidagi bitta mutaxassis, yurist va aviapilot anim adashmasam, ya'ni juda ham kam soha qolgan, asosan vrachlar. Men aytmoqchi bo'lganim, Bobur, bizda ham shunaqami yo bu Amerikani bevosita qanaqadir xususiyatimi? Bunaqa chuqur-chuqur mutaxassislar va ko'pchiligi vrach bo'lishi. Endi yo'q, bu Amerikada vrach bunaqa ko'p olishi bu Amerikaga tegishli. Masalan, Rossiyada bunaqa bo'lmaydi, Avstraliyada bunaqa bo'lmaydi, chunki Amerikada meditsina industriyasi bu eng katta industriya hisoblanadi. Bu shunaqa bu juda ham katta industriya, i bu industriyada katta pulga aylanadi. Mana shunaqa. Lekin bu degani masalan Angliyada mediklar kam oladi degani emas, ular ham yaxshi oladi, просто Amerikada slishkim katta pul olishadi. Mana bu so'zingizga qo'shimcha qilib aytmoqchiman, turmush o'rtog'imni Azizani sinisi ham Amerikada yashaydi 10 yilga yaqin. Hozir qancha mana Toshkentda Toshmida o'qish boshlagan bo'lsa, hali ham meditsina sohasiga o'qiydi. Hozir Taft universitetida 2-chi magistratura bitiryapti. Dentistry bo'yicha. Endi ularni ham kutishi bo'yicha mana endi ozgina qoldi, bu yog'iga ish hammasi yaxshi bo'ladi degan o'qishga juda ham katta urg'u berilgan. Bobur, sizni tavsiyangiz haqiqatan mana yillab 5 yil, 10 yil o'qish kerakmi yoki hozir bir o'zgarish bo'ldimi, inqilob bo'ldimi? Yoshlar ilmni uzluksiz olishi shartmi yuqori mutaxassis, yuqori oylik oladigan mutaxassisga aylanishiga yoki hozir ham demak katta o'qish tajribasiz ham yuqori oylik olish imkoniyati bormi? Yuqori olish oylik imkoniyati bor. Определённо professiyalarda. Masalan, doktorlikda unaqa yo'q. Siz doktorlikka doktor, yurist bo'laman desangiz, injener, aviamexanik va hokazo bu направленияларда albatta o'qishingiz kerak. Bu siz ishlay olmaysiz ham. Даже бухгалтер ham бухгалтерский konsultatsiya bera olmaydi agar o'qimagan bo'lsa, mumkin emas. Bor направленияlar, masalan, marketolog, yoki dasturchi, yoki dizayner, yoki yana boshqa направленияlar bor. O'tda g'alati situatsiya o'qimasiz ham bo'ladi. Endi bu men o'qimang deyotganim yo'q, o'qisangiz yaxshi, foydasi juda ko'p. Lekin mabodo mana O'zbekistonga tegishli kirolmasangiz, IT направлені bo'yicha o'qimoqchisiz, xafa bo'lmang, oling, boring, o'qing. Boshqa kurslar bor, YouTube'lar bor va hokazo. U siz ham mutaxassis bo'la olasiz. Bu направление bo'yicha. Chunki bu направление shunaqa направлениеki, bo'tda sizga universitet beradi, lekin bu hamma berayotgan narsasini o'zingiz ham o'rgana olasiz va ishga kirayotganingizda 99% kompaniyalar, davlat emas, kompaniyalar attestatingizga qaramaydi, bilimizga qaraydi. Konkretno, chunki bu kompaniya olayotgan kompaniyalar kapitalistlar. Ular qaraydi, qanaqa foydasi menga bor? Bormi bu foydasi yoki yo'qmi? Men diplomam bilan kelsangiz, miyezda hech nima bo'lmasa, siz kerak emassiz. Shunaqa. Endi mana Bobur, bu juda ham nima desa bo'ladi, bahs qilsa bo'ladigan suhbat, menimcha qanchalik diplomni tekshiradimi yo'qmi, lekin qarang, rezyumega qaraydi, to'g'rimi? Ya'ni Amerikada ham, ko'p mamlakat, hatto O'zbekistonda ham to'g'ri, ba'zilar diplomini so'ramaymiz, qatta aynan qaysi universitet bitirgansan, lekin rezyumeni hamma qaraydi-da. Va bu yerda rezyumeda boshlang'ich yaxshi ish joylarini olish uchun qanchalik universitetsiz iloji bor? Chunki rezyumeni to'ldirib borishingiz kerak-ku. Bu narsa sizni to'xtatib qo'ymaydimi agar yaxshi bilim olinmasa? Agar IT sohasida bo'lsa, yo'q.
IT sohası boyunca yapıramı? Yok. Başka sohalada doğru, bor. Mesela borup yurist bola almıyorsunuz. Eğer okumagan bo'lsangiz. Lekin IT sohasida dizayner nimaga? Çünkü IT sohasida birinchi bo'lib nima so'raladi? Tajribang qanaqa deydi. Nima qaysi? Qaysi proyektlarda? Agar menga kelsa, mana masalan O'zbekistonda Korzinkada ishlagan, yoki bilmayman, tam May taksida ishlagan, 3 yil ishlaganman shu направление desa, menga shunisi o'zi yetadi. Menga yetadi, ha, deydi. Kelaman, keling deyman. O'tir, test mana beramiz, qilib ber. Testni yechgin deymiz. Testni yechsa bizaga bo'ldi. Men bitta ham o'zini xodimimdan attestatini ham so'raganim yo'q, ko'rganim ham yo'q. Ko'p xodimlarim O'zbekistonda. Endi mana yoshimdagi bo'ldi. 2000-yilda Koreya universitetga kirgan, ko'plari tam narxoz, diplomatiyani bitirgan, lekin o'zi IT'ni o'qigan. Mana hozir menga kirib kelganida ham o'sha 4-5 yil tajribasi bor edi u paytda. Hiç kaçan soruyorum, soramazdım. İman oğlanlarım hiç kaçsa soramaydı. Facebook, Amazon'am, Google'am soramaydı. Fakat tecrübe getirdi. Kızıkarlı. Demek bu kandaydır, talim sahasındaki inkılap, IT sahasında diplomsız, fakat tecrübe asasında işe, yakşı işe alış mümkünlüğü. Manimcha boshqa sohalarda bunaqa o'zgarish bo'lmagan, hali konservativ. Lekin manimcha yoshlarimiz uchun bu juda ham ajoyib bir signal. IT sohasini tushunib olish, o'rganish to'g'ri. Bu degani borib o'qimang, universitetga kirmang degani emas. Prosta bu nima edi? Agar mabodo kira olmasangiz, xafa bo'lmang. Xafa bo'lmang, o'zingiz ham o'rgansangiz bo'ladi. Ikkinchi shans bor. Qarang, yana bitta savol, Bobur. Mana bizni yoshlarimiz, mana bizni shogirdlar jamoasi bor. Shular bilan, yoshlar bilan ko'pincha suhbat qilishga harakat qilaman. Ularni kariyerni treklari, ya'ni qatga borib o'qimoqchi, qayerda ishlamoqchi degan savolni beraman-da odatda qiziqish uchun. Mana viloyatlarda ayniqsa qo'limizda 5000, 10000 dollar pul bo'lsa, biz Koreyaga borib ishlaymiz degan juda ham hozir katta shunday bir xulosa borki, katta pul bilan, katta pulingiz qo'lingizda bo'lmasa 5-6000 dollar, ya'ni biletingizga, boshlang'ich xarajatlaringizga pul bo'lsa, Janubiy Koreyaga borish. Keyin mana hozir ko'pchilik bizni universitetlarimizda o'qib, keyin qatga ketmoqchiman deganda Germaniyani ko'pincha aytishyapti, chunki Germaniyada hozir ta'lim olish deyarli bepulga aylangan. Yoki Rossiya, ommaviy misol uchun bozor, bu Rossiya bozori deyarli o'sha biz bir atama bilan aytganda gastarbayterlikka Rossiyaga borishadi. Amerika deyarli hech kim Amerikani etmaydi, chunki Amerika xuddi bir Marsga borish bilan baravarga o'xshab qolganda. Ayniqsa menimcha Tramp paytida Trampni siyosati, viza, migratsion siyosati juda ham yopiq siyosat bo'lgan. Mana hozir Biden keldi, kelmoqchi, endi kirib keladi agar Tramp Oq uydan chiqib ketsa. Qanchalik o'zbek yoshlar Amerikaga borishni orzu qilishi mumkin? Shu savolni bermoqchiman. Va bu uchun nima kerak? Amerikaga kelish uchun men bilishimcha, men o'zim endi bu boshqachasi kelganman. Bugun green kartani yutish kerak, lotereya. Men O'zbekistondan juda ko'p samarqandliklar yutgan, Brooklyn, New York, ikkinchi Samarqand desa ham bo'ladi. Yoki ikkinchi varianti turistik bo'lib kelishadi, bunaqalar ham ko'p kelishadi-da, keyin qolishadi. Uchinchisi sponsorstva. Bu sponsorstvani adashmasam faqat 60 mingtagina viza berishadi bir yilda. Bu vizalar juda tez tugaydi. Shu uchun gapni ochig'ini aytganda, bu yerga juda ham qiyin ish bo'yicha kelish. Bu yerda bunaqa Rossiyaga kelib biletni olib kirib bo'lmaydi. Bu yerga masalan turist bo'lib kelsangiz ham odam ishlay olmaydi. Ishlashga haqqi yo'q. Faqat ishlash uchun bu yerda special social security number degan narsa bor, anu bizani INNMizga o'xshagan. Uni olish ham muammo. Olish uchun siz ish vizada bo'lishingiz kerak. Ish vizasini olish uchun sizga sponsor bo'lish kerak kimdir. Ya'ni tupik. Kvotasi ham o'zi qiyin, juda ham qiyin. Talaba bo'lib borishchi qanchalik hozir? Talaba, endi talaba bo'lib kelishadi, ular ko'p. Bunaqalar kelishadi. Universitetga topshirishadi, pulini to'lashadi, kelishadi.
Keyin undan keyin 1 yil ishlasa bo'ladi. Adashmasam, universitetini bitirgandan keyin 1 yil ofitsial ishlasa bo'ladi. O'sha 1 yilning ichida ko'plari sponsor topib qolishadi. Bobur, mana bizni hozir juda ham ko'p obunachilarimiz savollar yo'naltirishyapti. Ularning savolligiga hozir o'tishga o'tamiz. Hozir ungacha yana bitta savol bermoqchi edim. Mana sizni hozir akademiyangiz bor. Adashmasam, bir proyekt loyihani loyihaga sarmoya qilgansiz. Obunachilarimiz ham so'rashyapti. Bevosita shu akademiyadan turib qandaydir karyerni trek qila oladimi bizning yoshlarimiz? Misol uchun sizga o'zi shu rejalashtirilganmi, yo'qmi? Menimcha ko'p bu savolni olasiz. O'tda o'qigandan keyin sizda ishlash imkoniyati bormi? Qanchalik ular bu narsani to'g'rimi yo'qmi rejalashtirishi? Da, Hikmat aka yaxshi savol berdiz. Akademiya o'zi nima uchun qilingan? Men IT sohasida ishlayman. 2005-yildan beri O'zbekistonda ishchilarni o'zimga ishchilar olaman. Va mana 2000 balkim 12-13 yilgacha, даже 15 yilgacha desam bo'ladi, почти kimni xohlasam ishga olardim-da. Muammo emas edi, chunki O'zbekistonning IT bozori juda ham rivojlanmagan edi, kichkina kompaniyalar bor edi. Lekin o'shanda ham qiynalardim-da, yaxshi mutaxassislarni topishga qiynalardim. Endi mana masalan O'zbekistonda dalshi odamlarni olaman desam, men o'zimga potokni kontrol qilishim kerak edi. Ilishi shunaqa vaziyatga tushib qolardim, что endi O'zbekistonda IT proyektlar qilmayman-ku, men chet elda qilaman. O'zbekistonda keyin mana kim shu vypustniklarni chiqarayotgan bo'lsa, shularga yalinib qolardim-da. A men bozorda konkurentlar paydo bo'lyapti-ku, katta kompaniyalar keladi, ertangi boshqalar bo'ladi. Menda topishim qiynalgan bo'lardim. Mana masalan hali hozir mana Bobur nomim bor, unaqa shunda ham qiynalaman topishga. Agar shu narsani masalani hal qilmaganimda o'zim uchun men qiynalib qolardim 5-10 yildan keyin. Shu uchun shu narsaga men pul tikdim. Men o'zim uchun avvalambor o'zim uchun odamlarni tayyorlayapman. Hammasi emas, 200 ta, 500 ta odam o'qisin. Balkim 30 ta eng zo'rini barbirgam kelib o'zim prioritetni olaman. Qani san zo'rmisan, keki menga ishlagin deb olaman. Qolganlar endi bozorga chiqib ketadi. Ajoyib. Bilasizmi, mana men esimda biz endi coworking qilayotganimizda o'shanda sizda bitta coworking bo'lgan, TCK degan, unga ham sarmoya qilgansiz. Keyin o'shanda ham aytdingizki, bu ham bir qiziqarli loyiha, eksperiment uchun. Men aytishim mumkinki, bizni coworkinglarimiz ham в том числе mana shu kadrlarni qidirish nuqtai nazaridan qilganmiz, chunki coworking markazlardan hech qanaqa pul topish qiyin-da. Endi o'zini o'zi oqlasa katta gap. Biz 6 ta coworkinggacha bordi, keyin 4 tasini yopib yubordik. Hozir mana yangi kattaroq coworking ochibamiz shahar markazida. Biz ham pul, ya'ni o'sha talantli va iqtidorli bolalarni qidirish maqsadida bu narsani qilganmiz. Siz hozir aytgan format o'zingiz ham bilsangiz kerak, Kiyevda Unit City, keyin Minskda Park Высоких Технологий ular ham shunaqa o'xshash model bo'yicha ishlaydi, ya'ni iqtidorli yoshlarni tayyorlash va jamiyatda, mamlakatda yaxshi ish beruvchilar uchun qanaqadir shu pul, ya'ni kadrlarni bir maydonchasiga aylantirilgan. Tushunishim bo'yicha siz ham shunday format uchun sarmoya tikkansiz. Qancha bolalar o'qiydi hozir aytgandek? 200 tadan oshdi, 250 ta bo'ldimi shunaqa? Qancha odam? Ну, qanaqa sizga boshlaganim yaxshi, yomon emas. O'ta komanda bor, ishlayapti. Biz boshlaganimizda bizda bir hafta har bir minut telefon bo'ldi. Juda ko'p bo'ldi. Endi, конечно, odamlarga narxi to'g'ri kelmaydi, kimgadir yana bir narsa to'g'ri kelmaydi. Ну, bo'ldi, yaxshi. Bu men aytganimda, qancha turadi o'qish? 25 million edi, 20 millionga tushdi hozir. Yiliga? 9 oyga. 9 oy uchun. 9 oy bo'ldi. Bir marta o'qiydi, bo'ldi. Keyin darsni ko'ramiz. Agar bu yetmasa, yana o'qitamiz. Lekin bu narsa yo'q, bizda hech qanaqa grant yo'q, faqat shunda o'qiydi. Lekin bu narsa, qarang, menda prioritet, menda men baribir ham Amerikada pulimni topaman. Menda Amerika topishim yomon emas, xudoga shukr. Shu uchun bu men uchun
chisti finansoviy tarafdan emas dedi. Baribir ham topilayotgan pul o'zini o'zidan ketadi. Nima edi? Ishchilarga, keyin o'qituvchilar qimmat oyligiga ketadi, komandaga ketadi. Mani foyda, mani bu yerda eng katta zo'r kadrlarni o'sha yerdan o'zimga olsam. Shu menga eng katta foyda bo'ladi. Chunki hamma IT kompaniyada muammo bor. Bu kadrlar. Katta mana masalan Infosys degan kompaniya bor. Wipro degan Hindistonda bor. Ular Hindistonda Hyderabadda ular именно sponsorlik qilishadi. Yosh bolalarni sponsorlik qilib o'qitirishadida i ularda bitirayotganda prioritetni ular birinchi bo'lib kompaniyaga keladi. Mana yaxshi ko'rsatadi, attestatini ko'rsatadi deydi. Yaxshi bo'lsa o'ziga olib ketadi. Shunchalik katta konkurentsiya IT sohadagi odamlarga. Qoyil. Bizda ham shunaqa raqobat paydo bo'lsa, menimcha haligi oyliklar ham ko'tariladi, samaradorlik ham oshadi. Bizni to'g'risini aytganda xuddi shunaqa siz aytganingizdek, Tim universitetini ochishimizdan maqsad ham tadbirkorlik sohasida shunday mutaxassislarni tayyorlash. Shuning uchun hozir taxminan 8 ta ta'sischi bo'ldik. Boshida men Zafar Hoshimov yana o'zimni sheriklarim edi. Hozir kamida 4 ta yangi ta'sischi kirdi. Xuddi bizaga o'xshagan tadbirkorlar. Ular uchun ham bu bir qiziqarli bir eksperiment. Bobur, qarshi bo'lmasangiz, obunachilarimizning savoliga o'tamiz. Albatta. Ular ham bizni olqishlayapti. Mana assalomu alaykum Hikmat aka, Bobur aka, zo'r ko'rsatuv bo'lyapti. Tadbirkorlik haqida ham savol beraylik. Endi tadbir bitta umumiy savollarni unchalik o'qimayman, qiziqarliroq savollarga o'taman. Bobur aka, menga savol, mana Hojakbar Hokimovdan. App qilmoqchi bo'lsam, ya'ni ilova qilmoqchi edik. OLX kabi faqat o'tda bitta yo'nalish bo'ladi mobil telefonlar uchun. Shu dasturni yaratishga qancha pul ketadi deyshyapti. Siz O'zbekistonda da OLX ga o'xshagan narsani yaratishsa, balkim 30 ming dollar ketadi. 20-30 ming dollar. Faqat mobil приложение bo'lsa 30 ming atrofida yetadi. Ha, 30 ming. O'zbekistonda mutaxassislar bor yoki chet eldan kimdir olish kerak? Yo'q, O'zbekistonda mutaxassislar bor. Ajoyib, tak, mana keyingi savol tadbirkor degan obunachimiz, bilimlaringizni hayotda tatbiq qilish, transformatsiya qilish ma'lumotlarga chalqismasdan amalga ko'proq harakat qilishimiz uchun qaysi ko'nikmalarga amal qilishimiz kerak? Tushunishim bo'yicha, ya'ni fokus ushlash uchun va hayotda tatbiq qilsa bo'ladigan bilimlarni olish uchun qanday ko'nikmalar kerak deyshyapti. Shunda mana shu savolni perifrazirovat qilib bersangiz, Hikmat aka, men tushunmay qoldim. O'zim ham tushunmadim. Menimcha gap tak. Qilish ma'lumotlarga chaqlamasdan. Ya'ni tushunishim bo'yicha, mana hayotda hozir chalg'itadigan distracting faktorlar ko'p. Aynan muvaffaqiyatga erishish uchun qanday ko'nikmalar kerak? Ya'ni nima qanaqa bilim olish uchun deyshyapti. Qanaqadir savol juda ham qiyin bo'ldi. Bilmadim qanchalik javob bera olasiz. Biz tushunganimizcha javob beramiz. Odam o'ziga maqsad qo'yish kerak-da. Shu maqsadini ustidan ishlash kerak. Siz uchun adizam qilib bermaydi, ayizam, qarindoshizam ishlab bermaydi, pulni ham topib bermaydi, hech kim siz uchun qilmaydi. Bu fokusingizni sizni kimdir nima edi erinsangiz yoki fokusingiz ketsangiz bu sizni minusingiz. Bu sizga hech qanday motivatsiya kerak emas. Motivatsiya bu siz uchun hayotingizni hech kim qurmaydi. Sizni kimdirdan tanishtirib berish kerak, lekin dalshi ishlarni siz olib borishingiz kerak. Sizni kimdir universitetga kirgizib qo'yishi mumkin, da O'zbekistonda gapirsak, lekin dalshi o'zingiz o'qishingiz kerak. Da, ili bitirsangiz ham, mana masalan pulni bitirsangiz, darcha o'zingiz ishlab ketishingiz kerak. Так что, hamma narsa o'z qo'lingizda. U vaqtingizni bekorga ketkizsangiz, bekor hayotingiz shunaqa bo'lib o'tib ketadi. Aslida Bobur, men shu sizni ham ijtimoiy tarmoqlaringizni kecha ko'rib chiqdim. Juda ham ko'p foydali maslahatlar beryapsiz. Bu ishda charchamang, chunki ko'pincha tadbirkorlarimiz bilim bo'lishga yo erinishadi yoki qizg'anishadi. Faqat o'zimda qolsin deb o'ylashadi. Agar bo'lishsam boshqalar bilib qoladi-yu degan tushuncha bilan yurgan tadbirkorlar afsuski O'zbekistonda ko'p. O'shaning uchun
bo'lishayotgani judayam muhim, chunki ayniqsa IT sohasida rol modellar kerak, qahramonlar kerak. Ilm link mana yana bitta savol berdilar. Assalomu alaykum Bobur aka, Hikmat aka, savolim. Jafton.com ga o'xshash onlayn xizmat ko'rsatiladigan platforma qilsa, jamoa bor bo'lsa, zakazlarni qanday olsa bo'ladi? Javob uchun rahmat. Yaxshi, bu degani outsourcing degani. Outsourcing O'zbekistondan turib chet elda yoki O'zbekistonda ish olish. Bu narsani qilsa bo'ladi. Avvalambor eng kerakligi любой biznesda bu leadlar, то есть клиент. Komandadan keyin topasiz, qilsa bo'ladi. Bu qiyin, lekin undan ham qiyinroq narsa bu klient topish. Так что komanda bo'lsa bu yaxshi, lekin fokus boshlanayotganida klient topishga bo'lish. Qattan klient topasiz. O'zbekistonni birinchidan qarab ko'ring. O'zbekistonni o'zida qarang. Kim bo'lishi mumkin? Kompaniyalar bo'lishi mumkin, kichkina, katta va hokazo. Kelasiz, etasiz, nima qilib bera olasiz? Lekin bu anu nima edi? Sohani tushunishingiz kerak-da, chunki bu odamga kelib o'zingiz tushunmagan narsani sota olmaysiz. To'g'ri. Yoki Amerikada, masalan, mandagi kompaniyalarga murojaat qilasiz, aytasiz, "Mani loyihalaringiz bo'lsa, bering bizga. Mana shunaqa mutaxassislarimiz bor. Agar mutaxassislaringiz bo'lsa, yoki mutaxassislaringiz bo'lmasa, topib bera olaman" deysiz. Narxini kelishib olasiz, sizga balkim kichkina loyiha berish mumkin. Men bunaqa qilganman O'zbekistonda. Menga kelishgan O'zbekistonlik bolalar kelgan. Adashmasa My Taxi'dan bo'ldi bo'lgan edi, o'zini jamoasini ochishgan, men ularga loyiha bergan edim. Va O'zbekistonda mani loyihamni chet eldagi loyihamni qilib berishgan. Yaxshi qilib berishgan, pulini to'laganman. Shunaqasi boshlasa bo'ladi. Ikkinchi yana bitta yo'li, freelance saytlar bor, lekin o'tta loyihalar juda kichkina bo'ladi. Agar jamoangiz bo'lsa, o'tta qiynalasiz, kichkina loyihalar bo'ladi. Tushundim. Mana Elyorxon bitta savol beryaptilar. IT sohasida AQSh bozoriga kirish uchun nimalarni bilish kerak va nimalar qilish kerak? Ya'ni aniqroq bir ko'nikmalar yoki hozir trendlar to'g'risida gapirib bersangiz, Amerikada hozir qanaqa IT sohasidagi trendlar? Qaysi yo'nalishlar? Umuman olganda, veb razrabotka i outsourcing bu judayam konkurentni rinok. Judayam. Amerikani bozorida butun dunyodagi kompaniyalar bor. Hindiston, Ukraina, Belarus va hokazo. Bu yerga kirish juda ham qiyin, gapni ochiqni aytganda. Chunki bizga bu yerda turib, bizga oson emas. Endi kiraman desiz, qanaqadir uzkiy spetsializatsiya olishingiz kerak. Aytaylik, faqat elektronni magazinlar qilasizlar. Da elektronni magazinlarni 5 ta, 10 tasini qilgan bo'lsangiz, bu yerga kelib o'zingizga klient topsangiz bo'ladi. Nima bilan olasiz? Narxini arzonroq qilasiz. Boshqa yo'li yo'q. Uy o'pit bilan olishingiz mumkin. Yoki mana masalan faqat applicationlarni iOS da qilasiz. Da, mana bitta tanishim bor, Londonda shunaqa qilgan edi. Endi mobilni prilojeniyalar boshlangan edi Londonda. U kompaniya ochdi, faqat iOS razrabotkalarini qildi. Kompaniya Grapple. 18 oyning ichida juda popularni bo'lib ketdi. Chunki uzkiy napravleniyani oldida i hamma joylardan klient topish boshladi. 38 million funtga sotdi. 18 oyning ichida juda tez sotib oldi kompaniyasi. Вот, lekin unda ham uzkiy napravleniyada bor edi. Qolganlar har xil narsalarni qilganlar bunaqa qila olmaydi. Uzkiy napravleniya bilan zo'r specialistlarni yig'ib i kirib keldi bozorga. Amerikaga ham shuna kirsanglar bo'ladi. WordPress mi yoki e-commerce mi yoki va hokazo. Qoyil. Mana Dilshod qiziq savol beryaptilar. Dilshod Aripov, assalomu alaykum. Bobur akaga savolim. Tadbirkor fikrlash tarzi, ya'ni mishleniyasi bilan ishchi, yollangan ishchi mutaxassis asosiy fikrlashidagi farqi nimada deb o'ylaysiz, deyaptilar. Ishchi yoki tadbirkormi? Tadbirkor bu avanturist, bu odam, который anaqa nima edi, bitta joyda o'tira olmaydi, kattaroq planlar qiladi, riskovanroq odam hisoblanadi. Nima edi,
hozirgi narsa bilan ko'nmaydigan odam deb men shunaqa interpretatsiyam. A ishchi bu bo'li meni riskovanroq odam, shu nimada kamroq risk olib turib 9 dan 5 gacha, 9 dan 10 gacha ishlasa i stabilnis kerak ularga. Tadbirkorlarda stabilnis kam bo'ladi. Unda bu mamnaqa bo'lishi mumkin. Общий рост bo'lishi mumkin, lekin orasida 3-4 martalar mamlaka pastga tushishi mumkin. Tadbirkorlar, bizni ko'rgan tadbirkorlarimiz, mo'l qarimizda, va zo'r ekan, puli ko'p ekan deymiz. Lekin aslida bu odam juda qiyinchilikdan o'tdi. O'z paytida katta risklarni olgan, katta balkim pastga pul yo'qotgan odam. Qiyinchilikdan o'tib, depressiyalar, tushkunliklardan o'tib, keyin biz o'sha konechni rezultatni ko'ramiz. Uni konechni o'sha zo'r bo'lganda ko'ramiz. Aytamiz, "Voy, zo'r ekan" dedi. Lekin ko'plar 100 tadan 95 ta odami, 90 ta odami bu narsadan o'ta olmaydi. Birinchi marta yiqilganda, birinchi marta yiqilar, siz o'zingiz bilasiz, siz tadbirkorsiz. Birinchi marta yiqilganida bo'ldi. Menda o'xshamaydi, menda bo'lmaydi. I o'zini ana planlardan voz kechadi, aytadi, "Menga kerak emas" dedi. 9 dan 5 gacha ishlab oyligimni olganim yaxshi. Bu ham yomon emas. Chunki aslida odamga nima kerak o'zida? Aslida mana uyingizda ovqatingiz bo'lsa, kiyimingiz bo'lsa, televizor va hokazo minimal mana normal hayotda o'tsa 90 ta odamga bu qulay bo'ladi. To'g'ri. Aslida tadbirkorni oila a'zolariga ham oson emas. Oson emas, oson emas. Bir shtatdan ikkinchi shtatga, bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga doimiy harakatda bo'lish bu albatta oson emas. Xo'sh, keling mana obunachilarimizni savollar bilan tugatamiz va mana blitz savollarim bor sizga ataylab qolgan. Undan oldin bitta mana Hasan aka Mamasaidov ham yosh obunachimiz. Hasan Mamasaidov ham tomosha qilayotgan ekanlar. Ha, yo'q. Hasan aka, assalomu alaykum. Sizga ham salomlar jo'natyaptilar. Rahmat. 100 ga yaqin odam ko'ryapti bizni va juda ham savollar ko'p. Keling bitta aniq savol bilan tugatamiz. Obunachilarimiz xafa bo'lmaydi degan umiddaman, chunki formatimizning davomiyligi bor. Albatta miss.com bizga menimcha cheklov qo'ymagan, lekin yo'q, qo'ymagan. Lekin juda ham albatta qiziqarli suhbat bo'lyapti, lekin oxiriga yetyapmiz. Shuning uchun bu yerda savolimiz quyidagicha. Mana tak savolimni yo'qotib qo'ydim. Ta'lim bo'yicha juda ham ko'p savollar berishyapti. Ha, mana savol. Shavkat Aminov, salom, assalomu alaykum. Big data O'zbekistonda kirib kelishiga nima to'sqinlik qilyapti? Ya'ni endi big data degan tushunchani hamma har xil tushunadi. Siz o'zingizni bir definition, ya'ni mazmunini ochib bersangiz va O'zbekistonda sizni fikringizcha big data rivojlanishi uchun nima kerakligi to'g'risida gapirib bersangiz. Big data uchun bizani odamlarimiz, kompaniyalarimiz hali yetib kirib kelmagan. Prosta bu big data mana tushunchaligimda bu analitikada mana bizda ko'p danlarimiz yig'ilyapti. Facebookga bergan danlarimiz bu bitta joyda yig'iladi-da. Nima? Siz like qo'yganingiz katta bo'lganingiz va hokazo. Big data orqali bu narsani, informatsiyani olib ishlatsa bo'ladi. Menda do'stim Facebookga bo'lsa-da, big data orqali analitika har xil informatsiyalarni olib, men eta olaman. Men masalan, menga yaqinda ajrashgan, depressiyada bo'lgan odamlar kerak, ularga nima? Men ularga antidepressant sotaman. Juda ham agar shu informatsiyani ololsam olib shu narsani sotaman desam juda katta manda savdo bo'ladi. O'zbekistonda hali buncha bunaqa strukturirni danlar hech kimda yo'q. Kimda bor? Yo'q bizda. Bizda bunaqa portallar ham yo'q. Bizda davlatimiz o'zi hali atsifrovka qilmagan ko'p danlarimiz. Svedetelstvo o rojdeniye haligacha qog'ozda, ko'p narsalar qog'ozda. Bu narsalar o'tib bo'lgandan keyin undan tashqari bozorni o'zi rivojlanib, pul ko'paygandan keyin, kattaroq konkurentsiya kirganidan keyingina o'shanda big data'lar rivojlanib boradi. Hozir bu takoy hali
juda tez. Bizda bilasiz, ma'lumot asosida qaror qabul qilish unchalik rivojlanmagan, evidence based decision making deymiz. Ya'ni ko'pincha tadbirkorlar bilan gaplashganimda, hattoki to'g'risini aytish kerak, o'zimizda ham ma'lumot bazalarida bo'lmaydi, intuitsiyani yoqishimiz kerak yoki qo'shni nima qilyapti, o'shani qaytarish, qanaqadir kimdir harakatidan kelib chiqib qaror qabul qilish juda ham ko'p. Ma'lumot afsuski kam, bu uchun tizimli albatta hali o'zgarishlar qilinishi kerak. Ko'p ma'lumotlar hali ham konfidensial, bilasiz Bobur. Ya'ni konfidensial ma'lumotni ochish ham ba'zilarda qonun nuqtai nazaridan ruxsat berilmagan. Bularni albatta hammasi o'zgarish kerak. Big data umuman raqam yoki bilim asosida, ma'lumot asosida qaror qabul qilish boshlanishi uchun. Bobur, keling mana bizni blitzimizga o'tamiz. Blitzimiz bir marta o'tgansiz Ground Zero Life'da. Javobingiz qisqa, samimiy va ko'p o'ylamasdan javob berishingiz kerak. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Hozir 1 minut mana bunda orasimga olaring. O'zimizni unda bo'ldi. Endi da boshla. Yaxshi taklif bo'ldi. Mana bitta rasmga olib qo'y. Keyin fursat bo'ladimi, yo'qmi? Xo'sh, sizga eng katta ko'rsatgan bitta ta'sir ko'rsatgan bitta kitob va bitta film. Oxirgilardan aytsangiz ham bo'ladi yoki yoshligingizdan aytsangiz ham bo'ladi. Yoshligimda Anthony Robbins'ni kitobi Unleash Your Power Within degan. Bu 2001-yilda birinchi marta o'qigan edim Anthony Robbins'ni va menga bu ta'sir qilgan. Hozirgi film mi? Man to'g'risini aytsam, bunaqa filmlarim yo'q. Oxirgi yo'q, bor. Nazad buduşi, ano Back to the Future. Bu mana yoshligimda juda yoqgan filmim. Ajoyib. Hozir o'qiyotgan kitoblaringizdanchi? Robert Cialdini'ni kitobi Influence degan. Ajoyib, bu klassikada. Nechi yil o'tgan bo'lsa ham hali ham aktual. Da. И Барак Обаманы якында китобыны түгеттім. Ана бір, 2 күн болды. Текстовый ме, яки аудиосыны ме? Йо, ма аудиосыны. Ман текстовыны анна кімей ма. Чүнке текстовыйге оқышке вақтым йоқ. Үш үші мана наушниклерім бар, аудиосыны ешті ма. Манам шу Audible деген программа бойынша Promised Land, яни вады берілген ер деп тарджима қыса болады ма. Қайсы манода етілгенні ман чүнмадым. Чүнішім бойынша man va'dalarimni qanday qilib amalga oshirdim degan tarjima bilan aytgan, to'g'rimi Obama? Promised Land bu da shunga o'xshaganroq, to есть bu yerda rivojlansa bo'ladi degan ma'noda aytilgan. Men ham bilasizmi, juda ham qiziqarli o'zim uchun Barak Obamaning taraflarini ochdim. Samimiylik, oddiy bir insonligi to'g'risida juda ham ajoyib gapirgan. Menimcha zo'r kitob. Xo'p, boshqalarga ham tavsiya qilamiz. Juda. Keyingi savol, siz O'zbekiston bilan o'zingizni kelajagingizni bog'laysizmi degan savol. Bilmadim, qanchalik qisqa javob bera olasizmi yo'q bu savolga. Umuman bu bo'yicha o'ylaganmisiz? O'ylaganman. Men hozir ham oldin ham bog'langanman va kelajakda ham bog'langan bo'laman O'zbekistonga. Ajoyib. Sherikchilikmi yoki mustaqil tadbirkorlik? Har xil vaziyatda har xil. Oldin mustaqil edim, keyin sherikchilikka o'tdim, keyin yana mustaqil bo'ldim, hozir yana sherikchilikka o'tyapman. Demak, buni savmishat qilsa bo'ladi, ya'ni uni ham, buni ham keragida ishlatsa bo'ladi. Da. Bobur, eng katta orzuingiz qanday? Globalni katta kompaniya tuzish. Ajoyib. Qaysi IT sohasida, to'g'rimi? Albatta, IT sohasida. Sizni hayotingizda burilish yasagan bir hodisani eslay olasizmi? Eslay olaman, to'g'ri. Bu narsani ko'p gapirganman, lekin bu men uchun juda qattiq tegib ketgan narsa. Bu hayotingizda bir ikkita qarorlar
hayotingizni umuman o'zgartirib yuborishi mumkin ekanda. I menda bo'lgan bunaqa narsa, bir ikkita xatolar qilmaganimda, men kontaktini o'sha investor bo'lardim. Vot bo'la olmaganman, lekin bu narsa menga nima ko'rsatdi? Bu narsa ko'rsatdiki, shu siz shunaqa yaqiniga kelgan bo'lsangiz, kengi galam yetib bora olasiz, bunaqa darajagacha bora olasiz. Ushu uchun men haligacha ishlayapman. Qoyil. Bobur Akilxan uchun, demak, qahramon yoki admire, siz qaraydigan, namuna oladigan insonlar bormi? Hozir da, hozir menga Elon Musk juda ham bu odam yoqadi, chunki necha yildan beri qiynalib ishlab kelib, hozirgina ko'tarilib ketdi. Prosta takoy yangilardan bu Gary Vaynerchuk degan bitta odam bor Amerikada. U menga juda yoqadi, Gary Vaynerchuk. Amerikadan tashqarida kimdir bormi? Misol uchun O'zbekistonda, MDH mamlakatlarida, Rossiya, Yevropa. Menga endi mana O'zbekistondagi nima edi, ko'tarilib kelayotgan biznesmenlar hammasi menga yoqadi. Chunki men bilaman, O'zbekistonda bu qiyin narsa. Men balkim O'zbekistonda yashaganimda men juda ham qiynalardim. I O'zbekistonda ko'tarilib kelayotgan biznesmenlar bular mandan kattaroq qiyinchilikdan o'tib rivojlanib kelyapti. Bu it's admirable, ingliz tilida deyiladi, men bilmayman o'zbek tilida. Ularga spetsialni pasobiya bersa ham bo'ladi, deng, spetsialni pensiya nazarda tutsa bo'ladi. Da, ularga ajinni grammatika ham bersa bo'ladi. Haliga qiyin sharoitlarda ishlaydigan odamlarga oldin sud qatib qo'yib berishardi-yu, shunaqa odam. Da, shunaqa qiyin sharoitda rivojlanib kelayotgan bolalar, bu menga hammasi men uchun takoy heroy. Qoyil. Mamlakatimizda, ya'ni O'zbekistonda bir narsani o'zgartirish iloji bo'lganda, siz uchun u nima bo'lardi? O'zbekistonda mı? Odamlarni, yoshlarni izmini ko'tarish kerak. Demak, ta'lim yo'nalishida. Ta'limda. Farzandlarimiz uchun qanday kasb tavsiyasini berardingiz? Farzandlarimiz uchun obshiy olganda, texnologiya tarafdagi berardim, chunki hayotimiz texnologiya bilan bog'liq. Aniqroq bir tavsiya bersangiz, ya'ni qaysidir balkim prilojeniya yoki qaysidir robototexnika, sun'iy intellekt. Robototexnika va sun'iy intellekt. Да, so engineer, то есть аннака медицинский инженеринг машинасы. Hammasi texnologiya bilan qo'shilib ketgan. O'zbekiston sharoitida menimcha oson emas bunday sohalarni o'rganish, lekin O'zbekiston sharoitida deb aytdingiz bu narsani. O'zbekiston iloji bo'lsa, yo'q, farqi yo'q, O'zbekistonda ham shunga kelamiz. Farqi yo'q. Tushunarli. Sizga berilgan eng kuchli maslahat qanaqa bo'lgan, esla olasizmi? Da, tushkunlikka tushganimda men hayotim to'xtab qolgan deb o'ylagan edim. U paytda tushkunlikni bilgan emasman, nimaligini. Просто апатия bo'lgan. Menga aytishgan odamlar aytganlar, sen bunaqa qilib o'tirursang, hayotingda hech nimaga erishmaysan. Agar turib problemalaringni hal qilsang, o'zingga shans berasan. O'sha shansingni olgin. Shu все впереди deganlar, bu shundan turib ketaverganman. Qarang, ajoyib. Siz uchun mana butun dunyo yer sharimizda eng sizga yoqqan joy qanday joy bo'lgan? Endi dam olish bo'yicha olsak, просто dam olish, bu menga Bagama yoqgan juda. Agar просто aylanib o'zi region olsak, menga Yugo-Vostochna Aziya juda yoqadi. A так shunaqa. Demak, Bagama i Yugo-Vostochna Aziya. Да. Ajoyib. Bobur, bu bizni blitsimiz edi, blitsimiz tugadi. Endi boshda gaplashganimizdek, suhbatimiz boshda aytganimizdek, qandaydir bizni obunachilarimizga shu ko'rsatuvimizni intizor bo'lib, soat 8 da ertalab yakshanba kuni turib,
ko'rganlar uchun qandaydir bir giveaway nima o'zingizdan bir berardingizki, aytaylik balkim yarim soatlik mentorlik sessiya, balkim bitta kitob sizni shaxsiy dastxatingiz bilan. Ilgaridagi suhbatdoshlarimiz shunga o'xshagan giveaway'lar qilishgan. Siz nima berardingiz bizni ovchi obunachilarimizning savollari va qiziqarli kommentariylar uchun? Rahmat avvalambor shunchali odamlar yig'ilganiga kattakon rahmat, kelib bizni eshitganiga ham rahmat. Shu uchun men o'ylashimcha bu yerda eng qimmatli narsa bu mana yarim soat o'tirib birga bir gaplashganimiz, o'sha video orqali gaplashganimiz bo'ladi. Keling shunaqa qilamiz, chunki pul bu ishlatiladi. Kitobni o'qimasligi mumkin, chunki menga yoqgan kitob unga yoqmaydi. Abzani eshitayotgan odamlar bizani o'sha tetatet gaplashdi. Ya'ni o'sha aytaylik, mana bitta odamnimi, yarim soatlik любой savoli bo'lsa, mana masalan, hayotdagimi, men o'zimni tajribamdan javob berishim mumkin. Unda biza bir hafta ichida eng qiziqarli savollarni ko'rib chiqamiz va sizga tavsiya qilib beramiz va bu insonga keyin yordam beramiz. Bizni ijodiy jamoamiz yordam ko'rsatadi. Bobur bilan, demak, Bobur akalar bilan aloqaga o'rnatilib, yo WhatsApp orqali yo Telegram orqali uni yana aniqlashtirib olamiz. Qanday kanal orqali ularni bevosita samimiy suhbatlarni olish imkoniyatingiz bo'ladi. Bobur, sizga katta rahmat. Bilaman, hozir endi keldingiz. Shunga qaramasdan, boshqa shtatdan siz keldingiz. Shunga qaramasdan biz bilan bo'lganingizga katta rahmat. Men rosa maza qildim. Siz bilan har doim suhbatlarimiz qiziqarli. O'zim uchun juda ko'p yangi fikrlar olaman. O'zbekistonga kelganingizda albatta xabarni bering. Yoki biz Amerikaga borib qolsak, pandemiya paytida albatta oson emas, lekin bu narsa doimiy suhbatda bo'lib turaylik. Sizning ishlaringizga omad tilayman. Yangi yil muborak bo'lsin sizga. Rahmat Hikmat aka, men siz bilan mana shuncha yildan beri tanishmiz. Sizni ham ijodingizni men qarab turaman, qiziq, zo'r, intervyularingiz zo'r. O'zbekistonda o'zi aslida bir tanish O'zbekiston auditoriyasiga tanishtirish bu sizdan boshlangan, o'sha biznes laboratoriyadan keyin faktor bilan ketgan. Shu uchun sizni hurmat qilaman, sizni ham yangi yildan tabriklayman, sihat salomatlik tilayman, ishlaringizga rivoj, barcha orzu niyatlaringiz amalga oshsin va rahmat aka. Katta rahmat, hamma obunachilarimizga ham rahmat. Bobur, sog' bo'ling, Amerikadagi hamma do'stlarga salom aytasiz. Xayr. Rahmat, sog' bo'ling.